Hammalarga salom do'stlar, sizlar bilan yana Esonboyev PUBG. Do'stlar, qaranglar, biz kechasi 12 da soat video olyapmiz. Nimaga mana shu 2 kun ichida video chiqmadi desanglar, o'tgan videoda aytgandim, bu videoda keyin 1-2 kun ichida, uzoq 2 kun ichida video chiqadi degandim. Но, nimaga chiqarmadingiz desanglar, chunki meni buldropim juda ko'p bo'lib qoldi. Hozir boshqacha yo'lini topib oldim. Promokod olishdi. Endi shu yo'l bilan olishga harakat qilyapman. Endi har doim ham ishlamayapti. Juda ko'p urinishlar, 11 soatdan keyin qayta urining deb yozuv chiqdi hali menga. O'shandan keyin men уже siqilib qoldim. Keyin 11 soatdan keyin qaytib keldim buldropga. 11 soat jigarlar. Mana bitta akkauntimizda hozir qaranglar, 59 talik Makima degan keysga promokod olib qo'yganmiz. Что-то hozir Wi-Fi yaxshi ishlamayaptimi? Tezroq ishlasa yaxshi bo'lardi. Sizlarni ham vaqtinglarni olmardim. Qaranglar, bugun 22:11. Xudo xohlasa bugun kech payt qo'yib qo'yishga harakat qilaman kechroq bu videoni. Harakat qilaman jigarlar. Aniq sizlarga qo'yaman deyolmayman. Nimagaki internetda ahvolni ko'rib turibsizlar. O'rta chapga o'tkazamiz. Qani go'nda. Yuz beraveramga. O't. O'tganda nima edi? 1002 edi ya o'tganda. 50. Norim. Yaxshi, yomon emas. Chidasa bo'ladi har holda. Endi bu jigarlar ozgincha emas, ancha muncha qochishlar bo'lyapti. Xo'sh, bitta brat aytgan ekan, 49 talik keyskini ochib ko'ring deb. Buni ham ochishga harakat qilamiz hozir. Hammasini ochishga harakat qilamiz. Deganlar xavotirlik chiqarmaydi. Keysga o'tamiz. Yana bitta akkauntimizda keysga Glock degan keysga promokod olib qo'yganman keysdan. Uni ham ochamiz. Deganlar bugun короче video bo'lmasa bo'lmardi. Biz 3-4 kundan beri promokod ham ololmayapman. Video ham ololmayapman. Вообще qiynalib ketdim men. Buldrop слишком meni siqyapti. U taraflama ham, bu taraflama ham короче. Zayba Wi-Fi'ni o'tar. Axuyet. Ishlaydimi bu? Jigarlar, men bunaqa nima deydi, video uzib bu qila olmayman, chunki men CapCutdan ulaganim zaybadi. Erinaman. Qancha vaqt ketishini bilasizlarmi? Pro'yim yo'q, CapCut Pro'yim yo'q meni. 500 soat vaqt ketaman, yaxshi kiyilgan. Shuni ochib beraman. Yaxshi kiyilgan. Men anu harom sotilmadi. Ya to'ba. Nima bo'lyapti bu? Buldropga hozir jarba tashlaymanmi? So'kaveraman hozir. Qarg'averaman uka men. 50 ta balansni inangni hamidan tushirdimmi men? Men asabimni buzyapti. Bekarlar bu buldrop zaibal qilyapti. Uka, men asabim bilan o'ynashma. Bir buyun ham yetib ko'raman deydi. O'zi jigarlar, ochig'ini aytganda, men buncha ko'p gap gapirgim kelmayapti. Chunki uyqum kelyapti. Yaxshi ishlangan mana shu Pizdец, это uyqum kelish. Buni ta'riflab ham bera olmayman qanaqa uyqum kelayotganini hozir. Ishoninglar, sizlar uchun video qilyapman xolos hozir. Zayba. Go. Qani bitta mana shu 500 lardan berib yuborasan. Musor. 28 ming shunaqa bo'lsa kerak. 16, voy haromi. 18 balans bor. 18 taga короче keys ochgim kelmayapti jigarlar. Umuman keys ochgim kelmayapti. Qaranglar hozir 18 bo'lsa bittani aytganimizda Axuyet 0.21 tikib bu 150. 1.5 tikib 150 olibdi. Biz qaranglar jigarlar, nima qilamiz biz? 100 tikamiz. 100 olamiz. 100 olmasdan ketgan nomard deydi. Yani ertaga yana video chiqqani nomardsan sen, bichsan sen, gapingda turmaysan sen. Yozib yurmanglar menga. Men unaqa gapga loyiq bola emasman. Qaranglar, bosamiz. Tavakkalni boshgan. Tavakkal qilmagan yutkazadi. Tavakkal qilgan yutolsin, tavakkal qilmagan yutkazaversin. Davay. 0.95% ulangan, birda 100 ga upgrade qilsanglar. Menda 0.90% bo'lsa kerak. Menimcha. Tushdi, qaranglar, tushdi. Men sizlarga garantiya beraman, tushdi. Ko'p ekan. Короче, qaranglar, endi bu akkauntga bu akkauntda hali bo'lpas 18 bo'lpas qilganman. Uni sovg'asini ham olmadim hali. Uni ham olamiz sizlar bilan. Hamma yo'lda olamiz. Yana pizdец uyqu keldi, ishoninglar. Endi mana slishkim uyqu keldi. Mana shu akkauntga kirganimda уже boshlandi uyqu. Вообще-то sen nimaga uxlamayapsan deyapti-da, hozir menga uyqu ham. Bir uxlatib beraman hozir. Ko'zlarim achishib ketdi deganlar, voy bala. Ko'ryapsizlarmi? Bu internetda onasini ishlaydimi bu? Ya buldirib ko't. Нормально bermasang ko'tsan. O'rtacha hafta o'tkazib olmabman. Nimaga bu kichik hafta turibdi? Kichik hafta 88 37 ham bor ekan. 80. Yaxshi, 80. Kichik hafta ochib kerak ekan. Ha. Men buni bilib qoldim, men deganlar bilib qoldim. Endi deganlar qaranglar, men PUBG'da yangi keyslar qo'shilibdi deb eshitdim. Mana shularni ochib ko'rgim bor edi. Xudoga shukr, mana bugungi nasib qilibdi. Hozir sizlar bilan ochib ko'ramiz yangi keyslarni. Qaysi keysni ochib ko'rsam bo'ladi? Bular PUBG'ga qo'shilgandek. Давайте qaranglar jigarlar. Mana shu keyslarni ochib ko'ramiz. Keyin jigarlar, qanaqa keys ochishimni yozib qoldiringlar. Faqat bitta odam yozganda bundan avvalgi videoga. Bitta odam yozgan xolos. Boshqa hech kim yozmagan. Eng kami nechi bunda? Yuhu. 9lik narsa tushishi yo'q ekan shans. Umuman tushmaydi deyapti. Умеренный риск. Qani, go. Bu ham bir 150 berib qoladi degan umiddaman. Bich. 9lik narsa. Qaranglar, buni shansi вообще past. 17 shansi пиздец baland. Нижняя пушка. Degan keys ekan bu. Voy, internetimga заебал. Sikiyor bu internet ham. Boru. Реально. O'zi bu yoqda uyqum kelib yotibdi. Bu yoqda balans kam. O'shanga ham asabim buzilyapti. Lekin bu internetga poxoy. Menga вообще poxoy deydigan internetda bu onangizga. Voy блядь. O'tgan videoda ko'rgan bo'lsanglar, пиздец omad kelib qoladi endi bu safar. Omad nima qilar ekan bilmaymiz. Bir ses. Kichik kampda ham bir ses bor ekan. Давайте bo'pti, mana shunga ham roziman men. Shu mana shuni ber. To'xta. Нормально. Нормально, 66. Ну, 343 dan o'tib ketdi onangiz. 343 dan o'tib ketdi. Mana shu keysni maslahat beraman ekan. Jigarlar, ochib ko'ringlar. Ну, yaxshi ishlangan o'sha keys. Именно o'sha keys. Men o'ylashim bo'yicha Ryan Gosling 2ga, xullas, короче, hamma 35 talik keyslarga qaraganda men bilganlarim uchun o'sha keys нормально ishlanganga o'xshayapti. Mana bu ham заебал qildi mana telefon ham. Bezov qilib qo'yaman bu uyni hamma. Qulog'im yeveradi. Har 2 sekundda tototong tototong qilib kelaveradi. Ну, bu unchalik emas u. Bundan ham ko'ra narigi keys нормально ishlanganda. Men o'ylashim bo'yicha. Qani go, bundan ham ochib ko'raveramiz. Bo'pti, mana shuni ber, shu. Voy, buyami? Nima to'xtamaysan? U 10 diskamanmi men? Jigarlar, abdushi uzr so'rayman, bilan so'kkan ekanim uchun. Juda ko'p so'kkan olaman. 15 minut bo'lib ketibdi, video ham pashti. Zaryadka ham 15%. Soat 12:10. 10 minut ichida ikkita promokod ochib, taxmiy balansni oqizib bo'ldik. Mana shuni ochib ko'ramiz. Ikkita sevishgan parichka. Men yana bir bog'da ketar edi. Bitta mifik berar ekanda. Iloji yo'q ekan boshqa. Voy, itni bolasi. 32. Deyarli hammasini ochib ko'ramiz. Iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Hali bitta video ko'rdim. Hujjat qilasizlar, Yakuza 500 ming balansda oqizib yubordi. Yakuzani rosa qarg'aman deganlar. Yakuza mabodo endi ko'rmaydi bilaman. Buni dash sever ko'rsa katta gap. Xullas, Yakuza ko'rayotgansiz, ko'rgansiz, bilat shuncha balans oqizishni o'rniga menga berish dedim ular. Mana 20 narsalar tushirib yuribman. Yakuza brat o'sha gap. Ko'rsangiz ko'rmasangiz menga poxoy gapiraveraman. Ko'rsa ko'rmasa menga вообще poxoy. Mana shu лут beradigan ekan. PUBG'da shu mashina лут berar ekanu. Men hali kirib ko'rmadim lekin, реально aytganda PUBG'ga. PUBG'ga hali kirib ko'rmadim. To'xta, to'xta. Buvingni enangni amiga o'tib ketyapsanmi? Заебал. Shu bulpasni shu videoda olgim kelmayotgandi. Mana shu keyslardan нормальный roq tushib qolsin deyotgandim. Bu haromi pashshom нахуй deyapti betimga. Nimayam derdik, itni bolasi ekan bu. Qaranglar, jigarlar, hozir mabodo mana shu yo mana shu ikkalasidan bittasi mana shu yerda chiqsa, tushirib olsam mana shu ikkalasidan bittasi. Sizlarga shunday 60 o'zi beraman. Tavakkal o'rta. Buyini ami soqol to'ta. Bile, uy. Voy bila. Tepada ham pastda ham 100 turgan ekan, 14 ni topganimni qaranglar. Pizdez omadli bo'laman-da, biling. Axuyet. Pizdez. Ve ikkita 100 turgan yeridan 14 ni topibman. Qaranglar, o'rtani o'zi ochgim kelmaydi. O'rtani yomon ko'raman. Ko'pincha men pastini ochaman o'zi. Qanday nas keldi menga? O'rtani ochdim. Bo'pti, bo'pti. Puldrop zo'r. Men shu keysdan ochaman. Menga mana shu yoqdi. Boshqasi menga yoqmadi. Nimaga yoqdi desanglar, mana qaranglar. Narsalari нормальный. Axuyet. Necha berdi? 50. Yaxshi. Mana shu sachlarni berib qo'yaman yana. Am propan nechi? 89 ekan propan. Go, yana bitta ochib ko'raveramiz bizga вообще. Mana buni qaranglar, вообще narsalar, baland narsalar ko'p-da. Именно shunga to'xtaydi. Именно shu. Shu 397 ga to'xtasa, shart osilib tushib qoladi. Ну, qaranglar, ters o'xshamagan taktika. Esanboyevdan galaktika. Ahoyet, 366 ni ber. Shu mashina ber, yo'q deganda mayli. Rozi edim. Ну, menga poxuy jigarlar hozir. Upgrade zo'r beryapti. Deyarli hammaga upgrade zo'r beryapti. 001 tikib 100 tushiring. 1 tikib 900 tushiring. Uni qaranglar, bitta tushirmaganda eng qizig'i. 1 2 3 4 5 6 5 ta tushirganda. Mana bundan ham taxoy uchun. Pizdez omadli bor ekan. Ishoninglar, pizdez. Mana buni qaranglar, 82 tikib turib 6000 tushirgan. Voy, bilat. Hozir yashamay qo'yaveraymi shuni? Bu atrofdan yo'qolib qolaymi men? Men jigarlar, men bilasizlar. Men вообще poxoyman. Hech nimani qizig'i yo'q hozir. Данный момент hech nimani qizig'i yo'q. Voy bala. Jigarlar, video ham 20 minutga cho'zilib ketdi bu. Uni eshak o'g'lab sikkan internetda deb. Realida mana gelajak qo'yamiz. Nixuya себе menda bunaqa. Mana buni qaranglar. Bir tikib turib 486. Xuya. Menda хотя бы 1% bo'lishi kerak edi. Mana buni qaranglar. 0.78 tikib turib 100. Menda хотя бы 1% bo'lishi kerak. Ну ничего, ничего jigarlar. Men endi tomosha qilib o'tiraman. Mablag' yetarli emas deyapti. Menga nima qizig'i bor, mablag' yetarlimi, yetarli emas. Nima bo'ldi hozir? Shuncha bosganim biri teng bo'ldimi? Yo, tushdimi? 100% bilaman tushmagan. Men sizlarga garantiya berib aytaman, chunkida upgrade menda, именно menda ko'p bo'lib qolgan. Hech ham bermayman degan taktikaga o'tib qolgan upgrade men uchun. Mana qaranglar, bu aylanib turishidan уже bilsanglar bo'ladi hech narsa tushmaganini. 0.41 da ham yo'qotaylik degandan balans yoqmayapti menga bu turishi. Turish turmishi yo'q hamma. Kallasiga. Блядь, hech ham bir berish niyati yo'q-da. Qaranglar jigarlar, men eshitayotganlar, mana shu videoni ko'rib turganlar. Agar Glock keysiga promokod olsanglar, mabodo olib bosanglar birar kun, o'shani kichik hafta ochaveringlar. Chunki kichik hafta juda kam minus beraganda men bilib qoldim o'sha narsa. Bos, 41 marta shansing bor, bos. Oy, hech narsa o'xshamadi. Просто так video cho'zilib ketgani bor. Bo'ldi, короче, jigarlar, meni ham unaqam yo'q, cho'zib o'tirish niyatim yo'q. Yaxshi dam olinglar, короче. Men bir hozir men sizlarga ko'rsataman. Bunga vaqt ketadi. Voy mani. Uyqu kelib ketdi. Qaranglar. Mana bu kirasizlar. Eson Boyev PUBG deb yozasizlar. Xuddi shunday qilib yozinglar. Xuddi shunday qilib yozsanglar, sizlarda ham zaryadga 9% qoldi. Interneting enasini amida ishlayapti deb chiqadi. Men bu yerda meni kanalim ham keyin internetingda ishlaganda chiqib keladi. Bu yerda nima qilaman desanglar, bu yerda daho promokod. Har kuni men ishlaydigan promokodlar hammasi. Keyin men bu yerda bot bor. Bu botdan tekinga promokodlar olsanglar bo'ladi. Odam chaqirib. Xullas, короче, jigarlar, men uyim keldi. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Yaqinda 500 ta bo'lamiz. 500 taga ozgina qoldi. 500 ta bo'lsa, Xudo xolasa 120 ta bitta obunachimga berib yuboraman. Уже 420 ta atrofdamiz hozir. Xullas, bo'pti, yaxshi dam olinglar jigarlar. Ko'rishguncha.